Assalomu alaykum, qadrli Medik UZ kanalining obunachilari, sizlar bilan vrach androlog reproduktolog Kamoliddin Amandullayev Zikriyayevich. Qadrli do'stlar, bugun adashmasam 75 plus 70-75 dan balantidagi qari otaxon va bobojonlarimizda jinsiy hayot va jinsiy aktivlik organizmdagi umumiy holat. I mana shu yoshga xos o'zgarishlar, shu yoshda yetishmaydigan mahsulotlar yoki aynan shu davrda bo'lib kelib chiqadigan muammolar haqida birma-bir gaplashib chiqamiz. 75 yosh bu qarilik yoshi hisoblanadi. O'zi qariganligini bo'yniga oladigan va nevaralar katta bo'lib qolgan, kampirga hazillashilmaydigan yosh bu 75 yosh hisoblanadi. 70 yoshdan balanti. Aynan shu yosh davrida juda ko'p erkaklarimizda hayot umr degandek kampirdan ajrash yoki ayolning o'limi sababidan yolg'izlikka mahkum bo'lib qoladi. Bu eng katta birinchi navbatda depressiya, unda o'zining ma'lum bir 30-40 yil davomida birga yashab kelgan turmush o'rtog'idan ajralish bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tarafdan u tak toza andrologik nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, unda jinsiy hayot ham to'xtaydi. Bu juda katta miqdorda juda depressiya hisoblanadi organizm uchun, chunki biz to'chni manbaga tayanib gapiradigan bo'lsak, eng kuchli og'riq qoldiruvchi tabiiy narsa bu seks. Eng zo'r antidepressant depressiyaga qarshi bo'lgan tabiiy narsa bu ham seks. Erkak kishini depressiyadan olib chiqib ketadigan asosiy narsalar kundalik turmush tarzida, kundalik hayotida uncha-muncha depressiyaga e'tibor bermay, xushchaqchaq yurish ham bu jinsiy hayot bilan juda katta bog'liqlik joyi bor. Demak, 75 yoshli otaxonimiz kampiridan ajrab qoldi yoki shunga o'xshash boshqa bir problema bo'ladigan bo'lsa, unda jinsiy hayot to'xtaydi. Bu juda katta ongda yoki miyada o'pirilishga olib keladi, ya'ni depressiyani ikki karra kuchaytirib yuboradi. Bir yil, bir yarim yil davomida doimiy jinsiy hayotsiz yashash bu inson organizmi uchun juda katta stress hisoblanadi. Demak, jinsiy hayot yoshlarga qanchalik kerak bo'ladigan bo'lsa, kattalarga ikki karra zarur. Yoshlarga nisbatan ikki karra zarur. Chunki yoshlarda testosteron gormoni juda yuqori bo'ladi, qarilarda esa 70 yoshdan keyin pastga 0ga tushib qoladi, juda pastga. Juda ham pastga tushib qoladi. Bu esa organizmda stressga javobgar, ya'ni stress qabul qila olish va unga chidamlilik darajasini testosteron ta'minlab bera oladi. Lekin 70 yoshdan oshgan erkak, 75 yoshdan oshgan erkakda testosteron o'zi samasaboy niski qari, u odamlarda depressiya ikki karra ko'payib ketadi va o'zini depressiyaga chiday olmaydi. Bu shu bilan hayoti yaxshilik bilan tugamaslik ehtimoli yuqori bo'ladi. Qani tinimsiz kasallanish yo o'zini doimiy kasal deb hisoblash, o'zidan ko'ngli to'lmaslik, arzimagan narsaga bolalariga xarxasha qilish va har xil prechinalar bilan o'sha bolalarga nisbatan yomon gapirish yoki o'zini zahrini sochish bilan ham namoyon bo'ladi. Agar normal holatda jinsiy hayotda yashab yurgan erkak bo'ladigan bo'lsa, uni aktivligini oshirish kerak bo'ladi, sababki jinsiy hayot ne to'g'ri yoshlarga, kattalarga ham kerak. Aynan gormonal defitsit boshlangan 75 yoshdan oshgan erkaklarimizda gormonlarni to'g'irlab qo'ysak, bu ularning hayotining kachisasiga yaxshi yordam bo'ladi. Ularda bo'ladigan har xil bo'g'im kasalliklari, suyak kasalliklari yoki psixogen kasalliklar, yurak qon tomir kasalliklar barcha-barchasini oldini olgan bo'lamiz. Biz ham depressiyadan qutqaramiz, uni hayot kachisasini yaxshilaymiz va yetarli darajada hayotga bo'lgan qiziqishi ta'minlab turamiz. Agar kimdadir shunaqa 70 yoshdan oshgan, 75 yoshdan oshgan kimdir yaqini, otasi, bobosi yolg'iz bo'ladigan bo'lsa, androlog sifatida tavsiya beraman uni uylab qo'yish, uylantirish. Bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Qaysidir otaxonlarga bu gap yoqar, kimgadir yoqmas balki. Shunaqa hayot davomida kuzatib ko'rib kelamiz. O'zini otasini uylantirmay, shu uylantirgandan keyin nimadir bo'lib qoladi yoki o'zini ta'ma qilib yashab turgan kenja farzandlar juda ko'p holatlarda qarshilik bo'lganini o'zimiz ko'rganmiz. Otamni uylantirmayman, farzand bo'lib qolsa, uy joy mendan ketib qoladi degan muammolar ham bo'lgan. Bu o'zimizni o'zbekchilikda ekirchikirlar, mayda-chuyda narsalar. Bu otani yo boboni hayotini kachisasi kimningdir manfaatidan ustun turadi deb hisoblayman. Lichni meni fikrim shu. Androlog sifatida shuni aytishim mumkin, agar
qanaqadir depressiv holatda bo'ladigan bo'lsa, o'sha bobolar bir gormonlarni tekshirib, zamestitilni gormonalni terapiya qiladigan bo'lsa, ya'ni o'rin bosuvchi gormonal terapiya qiladigan bo'lsa, ularning hayot kachasi juda ham yaxshi bo'ladi, sog'lig'iga ham yaxshi yordam bergan bo'lamiz. 75 yoshdan keyin jinsiy hayot bo'ladimi desa, bo'ladi albatta. Chunki chanqagan odam suv ichishga qanchalik talpinsa, inson erkak kishi xot qari bo'lsin, xot yosh bo'lsin, qorni ochmasa ham ovqat yegisi kelib turadi. Bunda kimgadir qanaqadir mazmunda kulgili bo'lishi mumkin, bu tavsiya to'g'ri berilsa, to'g'ri yo'naltirilsa, kimgadir yordam bergan bo'lamiz. Maqsadimiz ham shu. Kimdadir aldab quloqga lag'mon olib, falon dorini oling, 10 kun ichsangiz mana qolib ketasiz degan noto'g'ri fake xabar bermayapmiz. Realni hayotdan kelib chiqib, realni gapiryapmiz. Kimdir to'g'ri qabul qiladigan bo'lsa, pajalasa, kimgadir yordamimiz tegadigan bo'lsa, xursand bo'lamiz. Sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Agar kimdadir yo otasi, bobosi yoki yaqinlarida shunaqa yoshi katta ulg'aygan sari o'zida nima deydi, tez-tez kasallanadigan yoki shunga o'xshash holatlari bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda jinsiy hayotini to'g'irlasin. Agar jinsiy hayoti bo'ladigan bo'lsa, borib gormonlarni tekshirtiradigan bo'lsa, gormonal foniga qarata o'rin bosuvchi gormonal terapiya qiladigan bo'lsak, ularda o'zini sog'lig'i juda ham yaxshi bo'ladi. 75 yoshdan oshgan erkaklarda arterial davleniyani ko'tarilishi, ya'ni qon bosimini ko'tarilish muammosi bo'ladimi, saxrin diabet yoki semizlik shunga o'xshash yoki sarkopeniya bilan bog'liq muammolari bo'ladimi? Demak, bu odamlarda gormonal fonini to'g'irlash bilan qolgan kasalliklarni davolash ehtimolligimiz oshib boradi. Sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Agar kimdadir qiziqarli yoki shu tushunmagan joyi bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga qoldiradigan bo'lsangiz, atlet tarzda bir rolik chiqarishga harakat qilamiz yoki kommentariyada javob qaytarishga harakat qilamiz. Ismlar 100% sir qolishini ta'minlab beramiz. Hech qanaqangi ochiqchalik bo'lmaydi. No, savollar ochiq o'qilishi mumkin yoki savollarga yarasha javob berilishi mumkin, lekin ismlarni sir saqlagan holda albatta biz anonim tarzda ishlashga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar, o'zingizni ehtiyot qiling.